Biz ko'rsatuvimizga homiy topdik. U bizga telefon qilib, taksiga pul topsam Toshkentga yetib boraman deb aytdi. Biz uni kutamiz. Azizlar, bir amallab qulog'iga sirg'a taqadigan yigitlarni, sirg'alarni yechib oldik. Endi bir amallab qizlarni kiyintirib olsak, hammasi zo'r bo'ladi. Yaxshilar, shaharda ba'zi bir tashkilotlar tomonidan juda ko'p chuqurlar qazib tashlangan, lekin ularni ko'mish esa eslaridan chiqib qolmoqda. Bizning shunqorlarimiz aslida shu chuqurlar qayerda qazilishi kerakligini topishdi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Aha, Buni endi masalasini hal qilishimiz kerak. Buna qolsa bo'lmaydi. Domdan har kuni 2-3 ta odam yiqilyapti, oyog'i sinayapti. Kecha mana skora keldi, skora chiqindi. Hamshirasi dovdirroqmik, u ham yiqilib ketdi, qo'li sindi. Halla, ketsa shu yerga ko'rsatgan ekan. To'g'ri shu qaydaganda, shopirdada ayb. Menda bitta zo'r fikr bor. Xo'sh, xo'sh. Ancha paytdan beri o'ylayapman. Mana shu chuqurni ko'mish kerak. Ya, endi fikr hammada ham bor. Ha, bormi? Ko'mishdi, ko'mish. Ko'mish uchun menga qarab xat qilish kerak. Gazga bor, svetga bor, u yoqqa bor, hokimiyatga bor, unga bor. Qog'ozbozlik. Qog'ozbozlik ko'pda. Osonroq yo'lini topishimiz kerak. Menda zo'r fikr bor. Mana shu chuqurni suv to'ldirib, bolalar cho'miladigan, yuvinadigan hovuz qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Ha! Zo'r fikr. Oyoq sinayotganlar cho'kib o'ladimi? Bo'lmaydi. Shuncha suvni qayerdan olamiz? Ana domdan tortib kelamiz shilankada. Muammo emas. Arzonroq, tekinroq variantini ko'raylik. Lekin xotinlar xursand bo'layapti. Eri ichib keladiganlar bor-ku. Ha, ha. Mana shu yerga yiqilib kayf tarqatgan ekan. Rostdan mahalliy aholiga halol beryapti. Halol beryapti, to'g'ri. Yosh bolalar ko'p o'ynaydi. Qazilganiga 3 oydan ham o'tdi. Ikkitasi yiqilib tushdi-da, shovqin bo'lib ketdi. Meni ham xabarim bor, eshitdim. Ana shu bolachalar tushib ketmasligi uchun Menda bir fikr paydo bo'ldi, to'g'risi. Xo'p, xo'p, qanaqa fikr? Mana shu chuqurni oldiga ikkita qorovul qo'yib qo'ysak. He, qorovul. Qorovullarga har oy oylik berish kerak. Qimmatga tushib ketadi, bo'lmaydi. Xulab qolsa qorovul. Yana kimdir tushib ketadimi? Ha, to'g'ri kelmaydi bu. Yana qanday? Yoki bitta yozyapsizmi? Yozyapman. Yoki bitta skorib olmish bilan hamshana shu yerga qo'yib qo'yish kerak. Yo, bo'lmaydi. Nimaga? Bo'lmaydi. Unga keyin skorga oylik kerakmi? Shoferga oylik, hamshiraga oylik, benzin puli. Ha, bo'lmaydi. Keyin hamma yo'q koronavirus skori yetmayapti. To'g'ri. Tez yordam bu yoqqa band qilib qo'yish bo'lmaydi-da. Chuqurlashmaylik. Oddiy yo'lini topaylik. Osonroq variantini. Oddiy yo'l aytinglar. Nima qilsak bo'ladi? Unumli qilishimiz kerak. Nima ish qilsak ham foydali qilishimiz kerak. Unumli foydalanish kerak. Kim aytadi bizni ziyoli odamlar? To'g'risi, nima? Rostdan milliy gvardiyani qo'yib qo'ysak-chi? Yo, xat qog'ozi ko'pda. Boshqa fikr yo'qmi sizda bir? Chuqurlashmaylik. Fikr ayting, fikr. Fikr. Shu chuqurni travmatologiya bansan oldiga qo'zib qo'yamiz. Kim yiqilsa shundoq ko'tarib, shundoq ichkariga kirgizamiz. Rasxotam bo'lmaydi. Nasrkada ko'tarib turtadi. Tamam. Ha. Ana. Mamatga qursaychi poliklinikani. Valladi. Ha, qachon quriladi, qachon pul ko'chiriladi, boshqa bo'ladi. Madinaxon, nabiy. Siz ham yozmasdan fikr ayting bunday bir. Bu yoqqa dum qursa bo'lmaydi. Ha, rahmat, rahmat. Zo'r fikr bo'ldi. Yozing, yozing. Yozganingiz ma'qul ekan, ha. Bo'lmasa bunday qilamiz. Qurib qo'ysak-chi? Yo'q. Unday qilsak ham bo'lmaydi-da. Nima bilan o'ylaymiz? O'rash. Ey, bir fikr-da. Sizga xarajat ustap puli bo'lmaydi. Suvarki, ho-ho, yana chiqdi. Yana chiqdi. Xo'p, nima qilamiz? Ey, shu chuqur bizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bu chuqurni bor-ku. Ish ko'rsatish kerak bo'ladigan bo'lsa, ha, ish bo'lyapti, deydigan bo'lsak, bu chuqurni bor-ku. Amur Temur xiyoboniga borib, mana shunaqa katta-katta chuqurlardan qazib-qazib, ustini tekis asfaltday qilib. Ya'ni, ha, yolg'onda ham qilib. Namoyishga keladigan GBDchilar bor-ku, biladi. Yiqilgandan keyin tikib bitib bo'ladi. Ana shu chuqurga GBDish bo'ladi, ustidan tuproq tortib o'ramiz. Tortsangiz? Kegalar kum tashaymiz. Bo'ladi. O, balladi. Ha, joy, taqsimga loyiq. Bekorga rahbarlik. Avlodingga balli. Avlodingga topdilar. Azizlar, gaplarni qisqartiraylik. Mana fikr tug'ildi, siz yozdingiz. Endi chuqurlashmaylik aytganingizga. Endi borib ishni qilaylik. Dasturga kiritaylik. Ketdik, ketdik. Ketdik. Chuqurlar bor. Chuqurlarning naqshidir. Chuqurlar bor. Andin jarlik. Yaxshidir.